Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, chorva ishqibozlari, Bilol Uz kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan yangi qo'y fermamizda mana ishlarni boshlayapmiz, video syomkalarimizni boshlayapmiz. Xudo xohlasa, kuzatib turinglar, yengil qilib narxlarni chiqarib beramiz. Qo'chqor, sog'liq hammasidan bor, xudo xohlasa. Akalar, birinchi partiyamizga yirik qo'chqorlarimizdan boshladik, xudo xohlasa, akalar. Yirik ko'ryapsizlar, mana 10-11 oylik atrofida taxminan. Qo'ylari 80. Xudo xohlasa, plusi ham bor, bir ikkita minusi yo'q, xudo xohlasa, почти. Hamma 80 plyus chiqaveradi, akalar. Birinchi partiyamiz ham qo'radan video qilyapti biz, xafa bo'lmaysizlar. Buning uchun uzr so'raymiz xato kamchiliklar uchun. Xudo xohlasa, zo'r. Mana yeb ichishi boshqasi kafolat beramiz. Manzillarimizni aytib o'tsak, Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, O'ptimchilar qishlog'idan. Akalar, bu yetib kelganiga bir ikki kuncha bo'lib qoldi. Xudo xohlasa, sor variantidan yeb ichishlari zo'r, xudo xohlasa, sog'liqlari yaxshi. Bular narxiga keladigan bo'lsak, 4 million 800 dan, 5,5, 5 degan narxlar yo'q. Yirik partiyamizda 4 million 800 dan xayri bor. Telefon qilaverasizlar, chiroyli qilib xayrini qilib beramiz, akalar. Ichida mana bitta sarig'i bor. Qora mana sorilar. Mana suyagi buzuq varianti birinchi partiyamizga. Telefon qilaverasizlar, akalar. Nomerlarimizni ekran ostida qoldirib o'tamiz. Akalar, ikkinchi partiyamizga mana bo'ylari 75 plyus chiqaveradi, xudo xohlasa. Soni nechta ekan? Soni bitta sanab ber. Boshni. 10 bosh ekanmi yo 9 tami? Birinchi partiyamiz 9 ta ekan, ha, narigi partiyamiz 13 ta, esdan chiqib qolibdi aytish. Buni soni 9 dona birinchi partiyamizga. Aylantirib berishni. Orqa oldidan ko'rishni mana bemalol ko'raverasizlar. Like bosib qo'llab-quvvatlab qo'yganga, ya'ni barakadan keyin ham 100 ming 100 ming o'tib beraveramiz. Bular narxlarini 4,5 ham, 5, 4,5 ham yo'q. 4 million 400 dan o'tadigan joyi bor. Telefon qilaverasizlar, akalar. Chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Yeb ichishlari, sog'liqlari zo'r. Bir hafta bemalol sinab olaverasizlar. Betlari ham tiniq tiniq. Sariq degan mana sariq olachib bor. Akalar, ana 3 partiyamizga, akalar. Xo'sh, bular soni 8 bosh. Kelishgan. Bo'ylari 70 plyus. 75 ga yaqin. 75 ga chiqaveradi oldi. Ular narxini bir joyga bo'lsa 4,5 4 narxi yo'q, 3 million 900 dan ketaveradi. Telefon qilaverasizlar, akalar. Bari qo'chqor. Eski qo'zilar, yoshlari 6 oylik atrofida taxminan. Telefon qilaverasizlar, akalar. 8 bosh. Azmas xayri ham bor. Bir joyga bo'lsa. Akalar, mana so'nggi partiyamiz, 4-partiyamizga bo'g'oz sog'liqlarimiz, akalar. Buni 6 million 5,5 million degan narxi yo'q. 5 million 300 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Optimga bir joyga bo'lsa kelishtirib beramiz. 2 tish, 4 tish egizakchilari ham bor, akalar ichida. Nomerlarni qoldirib o'tamiz. Like bosib qo'yganga barakadan keyin ham 100 ming 100 mingdan o'tib beramiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.